18. trek. Chittak ovi. Bunisi o'tayotgan yilning ikkinchi choragidagi ikkinchi shunaqa hodisa edi. Aynan o'xshash, ya'ni shakli ham, mazmuni ham qariyb bir xil edi. Bu safar ham shahardagi eng mashhur avtoservislardan biri Tulpor ustaxonasiga o'g'ri tushgan. Xuddi avvalgisi kabi avtomobillarning eng qimmat, eng kamyob ehtiyot qismlaridan ancha munchasi o'marib ketilgandi. Qizig'i shundaki, o'g'irlarning na biron izi bor, na belgisi. Xuddi mashinalar ta'mirlanadigan ustaxonaga ko'rinmas odam yoxud fantomas kirganu bafirja ishini bajarib, bemalol chiqib ketgandik. O'tgan galgi shunaqa talonchilik mayor Geniatullin degan tepsa tebranmas, boqi beg'am bir odamning guruhiga topshirilgan. Ular to qidiruvni boshlashguncha qo'yli quyuridagi o'sha ustaxonaga o't qo'yib, yondirib yuborilgan va hamma g'aflatda qolgandi. Shu boisdan ham bu safar kapitan Saidov ishga jiddiyroq kirishdi. Topshiriq berilgan soatdan guruh a'zolarini to'rt tarafga belgilangan obyektlarga jo'natdi. Ko'p o'tmay birinchi ma'lumotlar qo'lga yetib kiritila boshladi. Afsuski, ularning aksariyati umumiy gaplar, shunchaki dalil isbotsiz gumonlar va taxminlardan iborat edi xolos. Kapitan Saidovning ko'ngil hijilligi ham shundan edi. Ayniqsa, leytenant Sobitov bayon qilgan ma'lumotlar hammani o'ylantirib qo'ydi. Uning ta'kidlashicha, o'g'irlik sodir etilgan Tulpor deb nomlangan o'sha avtoservisda 10 dan ortiq katta-kichik xizmat turlari ko'rsatilib, yangi qurilgan hayhotdek g'ishtin binoga joylashgan bir necha ustaxonalarga ajratilgan va o'rtadagi uzun yo'lak ularning hammasini bog'lab turar ekan. O'g'irlik asosan dvigatel sozlash va motor ta'mirlanadigan ustaxonalarda amalga oshirilgan. U yerda 6 kishi ishlaydi. Jinoyat qidiruv guruhi xodimlari ularning hammasi bilan uchrashgan, tanishgan. Ammo bu urinishlar masalaga hech qanday oydinlik kirita olmagan. Bundan kelib chiqadiki, ustaxona xizmatchilaridan shubhalanishga asos yo'q. Aytaylik, o'sha kuni ustaxonaga Vasiliy Ivanovich degan Chapayev laqabli o'ris chol qorovullik qilgan. Uning aytishicha, kech soat 6:30 ish tugagach, hamma uy-uyiga tarqalgan. Shaxsan o'zi ustaxona darvozasini qulflagan. Ertalab soat 7:00 borib, yana o'zi ochgan. Boshqa biron kishida ham kalitlar bo'lishi mumkinmi degan savolga yo'q, temir darvoza 3 ta qulf bilan bekitiladi. Kalitlari faqat menda va direktorda bor. Doim yonimda, cho'ntagimda edi deb javob bergan. Shunga qaramay, ustaxonadagi bir necha qiziqqon yigitlar Vasiliy Ivanovichni o'lasi qilib urishgan. Hozir kasalxonada. Ichkilikka mukkasidan ketgan bu moysafid o'sha kunlari mutlaqo hushyor bo'lgan. Jigar kasalligi xuruj qilib qolgan uchun ma'lum vaqt parhezda yurgan. Buni xotini ham, avtoservis xo'jayini Otaxonov ham tasdiqlaydi. Otaxonov juda darg'azab edi. Sabab, avtomashinalarning ustaxonadan o'g'irlangan kamyob qismlarining narxi bir necha million so'mni tashkil etar ekan. Uning fikricha, o'sha topilishi qiyin bo'lgan ayrim ehtiyot qismlar yashirincha chiqarilib, sotib yuborilishi ham mumkin ekan. Bu ishlar bilan hozir serjant Qoraboyev shug'ullanmoqda. Ekspert kriminalist Umarov esa avtoservis ipidan ignasigacha tekshirilgani, ammo biron iz topilmagani haqida ma'lumot berarkan, o'g'irlarning ertasi kuni saharlab qorovul Chapayevning ustaxona sexlarini supurib chiqqani xato bo'lganiga e'tiborni qaratdi. Yana uning aytishicha, o'sha o'tgan 2 kun ichida ustaxona 20 ga yaqin avtomobillarga xizmat ko'rsatgan. Ularning orasida qo'shni viloyatlarga qarashli mashinalar ham bo'lgan. Ustaxona sexlarida esa o'sha kecha tuzatilayotgan, ta'mirlanayotgan 6 ta mashina qoldirilgan. Ular 2 ta Jiguli, 1 ta Volga, 1 ta Tiko, yana shalag'i chiqqan Niva va ehtiyot qismlarga ajratib qo'yilgan eski rusumli Moskvichdan iborat bo'lgan. Ertalab soat 8:00 1 ta Jiguli, Volga va Tiko tayyor holda egalariga topshirilgan va ustaxona hududidan chiqarib yuborilgan. Mashina ehtiyot qismlarini o'g'irlash bilan bog'liq bu ish anchayin murakkab va keng qamrovli ekanligini, vaqtni qo'ldan boy bermaslik kerakligini butun guruh his qilib turardi. Shunga qaramay, kapitan Saidov shoshilmadi. Tushdan keyin yana uchrashishlarini e'lon qilib hammaga ruxsat berdi. Xonada u bilan
Umarovgina qolishdi xolos. Xo'sh, Sherlok Holmes, dedi Umarov qo'llarini orqaga qilgancha xonada u yoqdan bu yoqqa yurar ekan. Saidovga yelkasi osha qarab qo'yib, "Ishni nimadan boshlaymiz?" "Ish boshlanib bo'lgan, Burxon aka," dedi kapitan Saidov xorg'in tovushda. "Uni qanaqa qilib tugatamiz desangiz to'g'riroq bo'lardi." Umarov unga yaqinlashdi. Bir lahza lablarini qimtigancha noma'lum bir nuqtaga tikilib qoldi va kaftlarini bir-biriga ishqab sirli ohangda dedi. "Agar xo'p desangiz, menda bir taklif bor." Malla sochlari ochiq yelkalari uzra yoyilgan, qaddi qomati kelishgan, qora ko'zoynakli xonim qaymoqrang Audi mashinasini yo'l chetida to'xtatib, o'zi xuddi olov ustida yalangoyoq yurgandek yerga sachragan qoramoy va ko'lmakchalarni hatlab-hatlab o'tib, avtoservis tarafga yurdi. Yuz qo'llari qoramoyga belangan yigitlar osmondan tushgandek paydo bo'lgan bu dilbar ayolga qiziqsinib qarab-qarab qo'yishdi. Ayol ustalardan biri bilan so'rashib, unga nimalardir dedi. U bo'lsa boshqa ustani ko'rsatdi. Unisi yelka qisib qo'yib, ustaxona tarafga boshladi. Ustaxona odatdagi taraqa-turuq, vag'illagan tovushlarga, ustalarning baqir-chaqiriqlari-yu chang-to'zonga to'lgan edi. Boyagi usta ayolni shu yerdagi yigitchilardan biri oldiga boshlab keldi. Yigitchi esa ayolga boshdan oyoq sinovchan ko'z yugurtib tashqariga boshladi. Ular suv qurib qolgan sement hovuz chetidagi majnuntol tayiga to'xtashdi. "Shu bugun juda zarurmi?" dedi yigitcha sigaret tutatib. "Juda zarur," dedi ayol ham labiga sigaret qistirib. Yigitcha chaqqonlik bilan gugurt cho'pini yondirib unga olov tutdi. Ayol sigaretini tutatib olarkan, "Merci," deb bosh irg'ab qo'ydi-da yana yigitga qaradi. "Bugun kechqurun Samarqandga ketishimiz kerak. Bu ahvolda yarim yo'lga ham yetolmasa kerak." Ayol shunday deb yo'l chetidagi mashinasiga imo qildi. Yigitcha qo'lidagi sigaretni tashlab mashina tarafga yurdi. Old kapotini ochdi. U yoq bu yog'iga qaragan bo'ldi. Keyin rulga o'tirib motorni yoqdi, o'chirdi. Naroqqa haydab aylantirib yana olib keldi-da mashinadan tushib bosh yaqadi. "Tushunmadim," dedi yelka qisib. "Ochib ko'rish kerak. Balki siz aytganingizdek tormozdadir. Oldindan bir nima deyish qiyin." U shunday deb yana sigaret tutatdi. "Bizda tormoz silindrlari bor. Lekin sizni mashinangizga tushmaydi. Keyin siznikining Porsche shtogi singan yo dars ketgan bo'lishi ham mumkin." "Nima qilish mumkin?" unga qaradi ayol. "Keyin motorni o't olish ham qiyin bo'lyapti. Uni ham tekshirish kerak," dedi yigitcha. "Hozircha amallab yurib tursa bo'ladi. Haftaning oxiriga bir xabar olsangiz, ehtiyot qismlarini topib qo'yaman. O'rnatib almashtirib beraman." "Iltimos, men shoshayotgandim," dedi ayol va ovozini pasaytirib dedi. "Xarajatidan xavotir olmang. Qancha desangiz to'layman." Usta o'ylanib qoldi va bosh chayqadi. "Yo'q, hozir iloji yo'q, yaxshi qiz. Juda ishim ko'p, ko'ryapsiz-ku. Mijozlar tiqilib yotibdi. Agar o'sha ehtiyot qism o'zimda bo'lsa ekan, shartta almashtirib bersam. Bu ham ancha vaqtni oladigan ish." "O'zim olib kelsam," dedi ayol. "O'sha qurib ketmagurini topsa bo'ladimi?" "Bizda yo'g'u topish mumkin, anqoning urug'i emas," dedi yigit va ayolga sinovchan ko'z tashladi. "Faqat qimmatroqqa tushadi. Bu yog'idan xavotir olmang. Istasangiz so'mda, istasangiz ko'kida to'layman," dedi ayol jilmayib. Usta yelka uchirib qo'ydi-da ichkariga kirib ketdi va zum o'tmay ko'kimtir xalat kiygan, mo'ylovlari sabza ura boshlagan yigitchani boshlab chiqdi. "Mana shu bola sizga top beradi. Ismi Sobit," dedi usta. "Olib kelsangiz kechqurun o'rnatib beraman." Ayol unga tashakkur bildirib, Sobit deb tanishtirilgan yigitcha bilan mashinaga chiqdi. Mashina o'rindan qo'zg'aldi. "Mashinangiz chiroyli ekan," havas bilan u yoq bu yog'iga qarab qo'ydi u. "O'zimchi?" jilmaydi ayol. "O'zingizga gap yo'q," iljaydi yigitcha og'zining tanobi qochib. "Mol egasiga o'xshaydi demoqchisiz-da?" dedi ayol va
afsuslangandek qo'shib qo'ydi. Qurib ketgur bu chiroyli mashinaning shtogimi, Porsche'nimi, nima balosi ketganmish. Yigitcha kuldi. Hech qayoqqa ketmaydi, yanga, dedi xushchaqchaqlik bilan. Sizni mashinangizga o'xshagan inomarkalarnikini topilishi qiyinroqda. Lekin chittak yerning tagidan bo'lsa ham topadi. Soqqasini to'lasangiz bo'ldi. Uyog'i bexavotir, dedi ayol yo'ldan ko'z uzmay borar ekan va so'radi. Kim o'zi u chittak deganingiz? U ham ustami? Oh, unga yetari yo'q. Ustalarning farangi, dedi yigitcha. U siz ustaxonalarda ish to'xtab qoladi. Baraka toping, shunaqa qilinglar. Ish qilib joyida bo'lsa bas, dedi yigitcha. Uni ham o'ynashlari, mijozlari ko'p. Tushunarli, bosh irg'ab qo'ydi ayol. Mashina halqa yo'lni kesib o'tib, ikki tarafi ekinzor yo'l tarafga borarkan yigitcha ayolga qaradi. Motoringizning ovozi menga yoqmayapti, dedi qo'li bilan imo qilib. Unga ham bir nima bo'lganga o'xshaydi. Tezlikni oshirmay shunaqangi yurganingiz ma'qul. Rostdan ham shtok ketgan ko'rinadi. Akkumulyatorni ham ko'rish kerak. Serjant Qoraboyev ikkita milisa yigit bilan tushdan keyin yetib keldi. Uch kun avvara bo'ldik, dedi hafsalasi pir bo'lganini yashirmay. O'g'irlangan ehtiyot qismlar mashina bozoridan chiqmadi. Birontasi ya? Hayron bo'ldi kapitan Saidov. Yo'q, bosh chayqadi serjant. Ishonchli odamlar sinchiklab qarab chiqishdi. Na silindr, na mufta, na anavi Jiguli'dan yechib olingan kolonkali magnitofon, na old faralar, na filtr, hech vaqo yo'q. Kapitan Saidov o'ylanib qoldi va so'radi. Leytenant Sobitov aniqlagan ma'lumotlar bo'yicha qiziqib ko'rdinglarmi? Aha, dedi boyadan beri jimgina o'tirgan yo'g'on mo'ylovli dan xodimi. Ustaxonada ertalab tuzatib chiqarib yuborilgan Tiko bilan Jigulini aniqladik. Ikkovi ham qo'shni viloyatga qarashli ekan. Shubhali hech narsa chiqmadi. Volga esa hozircha topilmadi. Dvigiteli sozlash uchun kechqurun ustaxonada qoldirilgan ekan. Hamma postlarga xabar qilindi. Hozircha daragi yo'q. Lekin topiladi deb o'ylayman. Agar u ham allaqachon ehtiyot qismlarga ajratib tashlanmagan bo'lsa, luqma tashladi Umarov, ularga tikilgancha o'tirar ekan. Burxon Umarov, siz umuman o'sha kuni ustaxonada bo'lgan avtomobillar haqida qanday fikrdasiz? So'radi yana dan xodimi. Ularni ana shu o'g'irlikka aloqasi bormi-kan o'zi? Buni oldindan aytish qiyin, serjant, dedi Umarov o'ylanib. Menimcha mashinalarni emas, birinchi navbatda yo'qolgan, aytaylik o'g'irlangan o'sha ehtiyot avtoqismlarni topish kerak. U yog'i shunga bog'liq. Hamma tarqaldi. Xonada kapitan Saidov bilan Umarov qolishdi. Burxon aka, nega kechagi g'alati fikringizni aytmadingiz? Hayron bo'lib qaradi kapitan Saidov. Umarov boshini sarak-sarak qilib kulimsiradi. Yo'q, kapitan. Bizning sohamizda taxminlarga asoslanib bo'lmaydi. O'sha men sizga aytgan taxminim esa 1001 ehtimoldan biri xolos. To'g'ri chiqmay qolsa, hammani chalg'itish mumkin. Shuning uchun indamadim. Yana kim biladi deysiz? Umarov shunday deya, kechirasiz. Qo'ng'iroqlashadigan yerlarim bor edi, dedi-da xonadan chiqib ketdi. Kapitan Saidov uning orqasidan xayolga cho'mgancha qarab qoldi. Notanish ayol boshqarayotgan Audi ikki cheti kallaklangan tut qatorli ekinzorlardan iborat yo'ldan o'tib borarkan, mashina ichida musiqa sadosi yangragandek bo'ldi. Yigitcha qiziqsinib atrofga qarab qo'ydi. Ayol unga yoqimli jilmayib, sumkachasidan jajjigina qo'l telefonini olib quloqiga tutdi. "Eshitaman", dedi ovozini balandlatib. "Ha, senmisan, Borya? Yaxshi. Jinnimisan? Qayoqqa borardim? Ana shu mashinaning tashvishi bilan yurimmanda. Men senga necha marotaba aytgandim. Bilib bilmay mashinani kavlagani uchun mana endi motorni o't olish ham qiyin bo'lyapti. Tormoz u yoqda qolib, endi bunisi ham chiqdi." Ayol shunday deb yonidagi yigitchaga xijolatomuz qarab qo'ydi. "Bilmadim, allaqaysi ehtiyot qismini almashtirish kerak deyishdi." "Endi bilmadim, jonim. O'zingga qara." "Mayli, Samarqandga samolyotdami, poyezddami ketaveramiz. Lekin baribir mashinani tuzatish kerakmi?" "Kel, qo'y boshimni qotirma." "Ha, hozir halqa yo'l tarafdaman." "Yonimdami?" Ayol yonidagi yigitchaga sho'x nigoh tashladi. "Bir yigit bor." "Ha, ketib borgan yigit."
Har holda sen munkillagan choldan yoshroq. Bo'pti, keyin gaplashamiz. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Chao. Yigitcha bu go'zal va yoqimtoy juvonning o'zini ketvorgan yigit degan maqtovidan taltayib o'rindiqqa yaslagancha so'radi. Eringizmi? Ha, qayoqda yuribsan deydi, jilmaydi ayol. Katta xolaynikida demoqchi edim, oldingizda aytolmadim. Nima, men o'ynab yuribmanmi? Yigitchaga ayolning gapi nash'a qildimi yo uning shaddodligi, cho'rt kesalligi yoqdi miriqib kuldi. Ayol ham unga qo'shilib kularkan kishi bilmas, hamrohiga ko'z qirini tashlab qo'ydi. Uning xavotirlanganicha boradi, chunki shu lahzalarda bu boyvachcha xonim rolini o'ynayotgan ayol leytenant Janna Mikeladzega ekspert G'ulamov qo'ng'iroq qilgan, undan nima bilan bandligi, qayerda ekanligini so'ragandi. Janna, shunaqa, ehtiyot qismlarining iziga tushgandekman, falon piston joydaman deyishi mumkin edi. Lekin buni ochiq aytolmadi. Faqat uning qisqa va lo'nda hazilomuz so'zlaridan ehtiyot qismlarini qidirish bilan bandligi, shu topda yonida begona odam bilan, balki shu masalaga aloqador yigitcha bilan xalqqa yo'l tarafda borayotganiga ishora qilgandi xolos. Turgan gap, yigitcha buni sezmadi, e'tibor ham bermadi. Jannaga esa aynan shu kerak edi. Uning xavotiri boshqa narsadan. Boya avtoservis hovlisida mashinani kavlashtirayotganda Janna yashiriqcha akkumulyator yoniga joylashtirib qo'ygan va motorning o't olishiga halol berayotgan simni ko'rib qolishidan edi. Xayriyat, u buni ham sezmadi. Ayni shu soatlarda ularning ortidan qorniga tuman gaz deb yozilgan ta'mirlovchi avtolavka mashinasi shoshilmay ergashib bormoqda edi. Haydovchining yonida gaz tuzatuvchi usta qiyofasidagi leytenant Sobitov boshliq bir necha militsionerlar mashina ichida shay bo'lib o'tirganidan esa hatto Jannaning o'zi ham bexabar edi. Buni oshkor qilib bo'lmasdi, sabab hammasi tabiiy va ishonchli chiqishi kerak edi. Janna haydab borayotgan mashina o'ydim chuqurlardan o'tayotib ichida alla nima taqillaganday bo'ldi-yu motor o'chdi. Ayol bilan yigitcha bir-birlariga qarab qo'ydilar. Yetib keldik shekilli, dedi ayol kulimsirab va mashinadan tushdi. Qurib ketsin, jonga tegdi. Hech qisi yo'q, bu yog'i yaqin qoldi, dedi yigitcha ham tushib. Siz o'tirib turing, men o'zim borib kela qolaman. Hu, ana u daraxtzor tomondagi temir darvoza. Ayting, shundan shunga ovora bo'lib kelganimizda chittak shu yerda bo'lsin-da. Chittak biron joyga uchib ketmagandir, jilmaydi Janna. Bilib bo'ladimi, sestra? Dedi yigitcha. U chittak odam emas, kulishdi. Yigitcha shosha-pisha o'zi ko'rsatgan daraxtzor tarafga ketdi. Janna mashina kapotini ochib ichiga engashdi. Keyin yo'lda pildirab borayotgan yigitcha tomonga tezgina qarab olib, mashina ichini kavlashtirib, qandaydir bir qarich keladigan yo'g'on simni sug'urib olib chetga uloqtirdi. Yana rulga o'tirdi. Motorni o't oldirdi. Hammasi risoladagidek, mashina egarlangan otdek tayyor turardi. Qurib ketsin, miyig'ida kulimsiradi Janna. Atayin mashinaning ichiga sim yo temir suqib qo'yib, har qanday mashinani buzib qo'yish mumkin. Shundan keyin u mashinasini asta jildirib yo'l chetiga oldi. Qaytish yo'liga to'g'rilab qo'ydi. Eshikni ochib tushdi va o'zi ham yigitcha ketgan tarafga yo'naldi. Yigitcha aytgan temir darvoza zang bosgan, eski bir tarafga qiyshayib qolgan bo'lib, changalzordek o'sib yotgan chirmovuqlar, malinayu namataklar orasida tashqaridan qaragan kishiga ko'zga tashlanishi ham qiyin edi. Janna oyoq uchida sekin o'sha taraf ko'targan, ichkaridan qulog'iga chalingan gap-so'zlarni eshitib qotib qoldi. Qip-qizil ahmoq bola ekansan, dedi qandaydir do'rillagan ovoz. Nega klienti bu yerga boshlab kelasan, Galvars? Boyagi yigitcha bo'lsa kerak, unga javoban boshlab kelmadim, u ancha narida qoldi degandek ming'irlab qo'ygandi. Boyagi ovoz do'rillab yana so'kindi. Bilib qo'y, agar biron ish kel chiqsa, teringni shilib olaman. Shundan keyin ovozlar tindi. Ular hovlining ichkarisiga o'tish shekilli qadam tovushlari ham uzoqlashdi. Janna shosha-pisha chetan devorlar yoqalab yurdi. Yo'l-yo'lakay
сынтурлар орасыдан ичкериге моралады. Ховлы қарайып қараусыз, ташландық ахвалды екені көрініп тұрарды. Ичкеридегі дарақлар чангалзор мысалы чигал болып өсіп кеткен, ховлының у ер бу ерде бір гелі тоуқлар қақалап юрішер. Ховлы ортасыдагі бахайбат дарақ тут болса керек, уның тепесі кушларының чоғыр-чоғырыға толген еді. Туйқус Жаннаның көзлері үйченің арқа тарафыдагі үстіге йопылген целофанлар йығыштырып қойылген теплицаға көзі түштіу ғалаты болып кетті. У ісханада гүл я помидор бадырын өстірілсе деген хайал дейді. Амма уның ішіде турфа машиналарының сан санақсыз ехтиат қысымлары үйіліп яткеніні көріп қатып қалды. Секен арқасыға қайтмақшы еді. Хаулы етагедегі дарақлар арасыда бір четі көзге ташланып тұрген Волга машинасыны көрді. Уның үстіге ранги үчіп кетезген чадыр ташлап қойылген, амма хава ранг түсілі бір қанаты көрініп қолгенді. Жанна ана халас деп ібарышыға сал қалды ва чөнтагеден жаджи фотоаппаратыны олып, уны суратке түшірмақшы еді, баяғы дөріліген авазның «Читтәк!» деген қычығырғыны ештіп сергекленді. Яна өзіні панаге алып, күзатуда давам етті. Ертөләнің пастаккені ешігі ашылып, лилипутлардек ықчам жүссәлі, сүйәкләрі бұзық өспірін чықып келді. Уның юз қоллары қора майға беленген. Афтадан ертөләді қандайдыр ұстахана жайлашкен ба у нима біландыр бант еді. «Кета япман!» деді у, йол-йолакен нараз ахайнда. У ісханаға кіреверішті, бойы жаннаны башлап келген егітче білян сорашты. Кейін, шу ахвалды малларны базарға чықар алмай отырыммыз. Қайсы күні базарға разведкеге чыққандым. Қытлар оралашып үргенні көріп, қайтып келе қалдым, деді мі? Я жаннаның құлағыға шынақы ештілді мі? Хайтауыр эксперт Умаровның тақмиллары тоғыры чықайапты, хайалыдан өткізді ю, ехтиаткерлік білян арқасыға бұрылды. Машинасыға чықып отырды. Ehtiyot shart suv kechasidagi ixchamgina to'pponchasini ushlab qo'ydi. Keyin qo'l telefonini olib, raqamlarni terdi. Simning u tarafidan cho'ziq gudok tovushi eshitildi. "O'rta kapitan, men Mikeladzeman", dedi u shoshilib. "Nazarimda to'g'ri kelayotganga o'xshaymiz. Chittay ham, havorang Volga ham shu yerda. Xalqa yo'lidan o'tkach, dala yaqola borayotganda chapdan ikkinchi ko'cha." У шундай дея артықша фармаешларына хам күтіп отырмай телефонны өчірді. Машинасыны хайдап арқайы қайтты. Кәтті елге чықып алгач кені тезлікні ашырды. Көп отмай, елді шу тарафе келеткен, яныге туман газ деп язып қойылген автолавка машина уның елыны тосып чықты. Жанна машинасыны арайын четке алышке үлгірді. Топпанчасыға япшты. Машиналар тоқтады. Туман газ машинастан сакрап түшкен Карджама киіп алған лейтенант Сабитовны көріп, чүкір уф тартып, орындық сүйәншіғыға сүйәнді. Негедір, еғылагесі келіп кетті, шу тапты. Бұ яғы жүді тезләшіп кетті. Қыдырлеткен жинаячылар хеч немеге үлгір алмай қалышты. Хаммасы өз жайыды қол қалынды. Жанна барған хавлы хақиқатан хам, оша авто ихтиат қысымлар оғырларының мәкәні болып, У көрген ертілі мақсус ұстахана вазифасыны өтәр. У ерді оғырлап кетілген ехтиат қысымдар мотор мы, карбюратор мы, башқа мы, немі болышынан қат иназар, қайты ішлеудан чықарлар, яғни қысымлары әлмаштырлып, давлат рақамлары өчірлер, я қайтадан язылар, шындан кейін сотуге чықарлар кен. Читтәк лақабли оғыры әввәліге қочыке. Ихчам гіне, қол бола мотоциклді чықып кетіке ұрынды. Чықып кетті хам, амма ұзаққа боралмады. Уны халқы елді шай түрген милиционерлер қол қалышты. Бая ішкерді дұрылап сөкініп үрген басаулат кіші шу амбар хожайыны екен. Унге нұспатан милиционер егітлер айрым күраш үсілләріні қолылашке мәжбур болдылар. Жаннаны ұшы ерге башла барген егітче сабытесі хайран, немі болгенні сыра түшін алмасты. Афтадан өзі машинасыда чақ-чақлашып келген байватчы ханымның сигарет чеккенче милиционерлер даврасыда тұрганыдан хангі майн болып қалганды. «Мен шындай болып чықшыны сезгендім», деді эксперт Умаров, хушнут қияфада ханады у яқтан бияққа жүрерген.
Yana taxminlarga ishonib bo'lmaydi deysiz. Hazilomuz kulimsirab qo'ydi kapitan Saidov. Yo'q, bosh chayqadi Umar. Birovni ayblash oson ish emas. Bizning sohada inkor etib bo'lmaydigan dalillar kerak. Bor edi-ku, luqma tashladi leytenant Sobitov. To'g'ri, lekin har qanday dalil isbot talab qiladi, dedi Umarov. Mening taxminimga kelsak, u shunchaki xayolimga kelgan bir narsa edi, xolos. Lekin biz taxminlarga emas, haqiqatga asoslanib ish yuritishimiz talab qilinadi. Qiziq. Chittakning ehtiyot qismlarini o'g'irlaganini qanday sezdingiz? So'radi serjant Qorabayev. Siz uni ko'rmagan, bilmagan edingiz-ku. Ana shunisi qiziqda, iljaydi Umarov. Bir ikki kun o'sha avtoservis atrofida aylanib yurdim. Xabaringlar bor, bu kuni o'sha yerdan qaytayotib, yo'lda bir Jiguli mashinasining yukxonasiga bahaybat bir itni joylashayotganini ko'rib to'xtab qoldim. Mashina ketdi va meni xayolimga g'alati fikr keldi. Bu haqda kapitanga aytib bergandim. U paytda chittak ovga chiqishimiz yetti uxlab tushimga ham kirmagandi. Hamma jim. Siyraklashgan sochlari shu sohada oqargan bu keksa isxo'rga hayron qarab o'tirishardi. Shunday qilib o'ylab qoldim, davom etdi Umarov. Nega endi mashina yukxonasiga eshakdek itni joylash mumkin-u, ixchamroq odamni solib oling, masalan, avtoservisda qoldirish mumkin emas. Yana deng, yukxonasi kengina, kattagina Volga mashinasida. Va xuddi o'ylaganimdek bo'lib chiqdi. Chittak laqabli pakana yigitcha avtoservisda ataylab go'yo motorni sozlash uchun bir necha kunga qoldirilgan mashina yukxonasiga kirib olgan va o'sha kecha hammayoq tinchigach yukxonadan chiqib tuflisi tagiga latta o'rab qo'l fonari bilan ishga kirishgan. Ehtiyotkorligiga e'tibor beringlar, xitob qildi Umarov ko'rsatkich barmog'ini tepaga niqtab. Chunki u bunaqa ovga birinchi marta chiqishi emas. Shundan keyin ertalabgacha bemalol boshqa qoldirilgan mashinalaru ustaxonadagi qimmat va kamyob ehtiyot qismlarini mashina yukxonasiga joylagan. O'zi tong otishini kutgan. Ertalab avtoservis darvozasi ochilgach boshqalarga aralashib ketgan va mashinasini haydab chiqib ketgan. Turgan gap bu yerda o'sha ustaxonada ishlaydigan kimlarningdir ham ozmi ko'pmi qo'li bor. Bunisi keyin ma'lum bo'ladi. Sezayapsizlarmi? Bir qaraganda oddiygina hodisa, shunday emasmi? Lekin buning uchun ham mahorat kerak. O'g'irlarga xos ayyorlik, chaqqonlik va ehtiyotkorlik. U shunday deya Jannaning yoniga kelib to'xtadi. Bu operatsiyada eng qizig'i Jannaxon bilan telefon orqali suhbatimiz bo'ldi deyish mumkin. Qo'ysangizchi, Burxon Umarovich, qizarindi Janna qo'l silkib. Yo'q, nega, iljaydi Umarov. Menga juda yoqdi. Nima dedingiz o'shanda? Senmisan Borya? Jinnimisan? Ke qo'y boshimni qotirma. Yonimda ketib olgan bir yigit bor. Har holda sen munkillagan choldan yoshroq. Shunaqami, Janna? Meni kechiring, Burxon Umarovich, dedi Janna kaftlari bilan yuzini to'sib. Boshqa ilojim yo'q edi. To'g'ri, uni ma'qulladi kapitan Saidov. Bu xizmatchilik. Lekin sizlarga bir narsani ma'lum qilib qo'yishim kerak. Hamma kapitan tarafga qaradi. Ochig'ini aytish kerak, bu operatsiyaning tom ma'nodagi qahramonlari ikki kishi. Ekspert kriminalist Umarov va kichik leytenant Janna Mikeladze bo'ldilar, davom etdi kapitan. Ular ishlab chiqqan loyiha muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Boshqarma ma'muriyati sizlarga alohida tashakkur e'lon qilishni menga topshirdi. Qolgan gaplarni boshqarmada eshitamiz. Mukofot berisharmikan? Umarovning shipshib qo'ygani eshitildi. Qanaqa mukofot? Qiziqsindi kapitan Saidov. Masalan, 3-4 kunga Samarqandga turistik putyovka. Ayorana ko'z qisib qo'ydi Umarov va Jannaga imo qildi. Janna bilan bir aylanib kelarmidik? Hamma g'ur kulib yubordi. Nimasi yomon? Yaxshi taklif, dedi leytenant Sobitov. Butun guruhimiz bilan aylanib kelsak bo'ladi. Sizlarni bilmadimmi, men Jannaxon bilan Audi'da boraman, dedi Umarov va tegajaylik qilib qo'shib qo'ydi. Agar mumkinlab qolgan Borya bilan ketishga uyalmasa. Janna unga yaqinlashib bo'ynidan quchdi, ikki betidan o'pib qo'ydi. Ana mukofoti, mana mukofot, deb yubordi Umarov. Bo'ldi, shaxsan menga boshqa narsa kerak emas.
Shu tobda xuddi mehribon ota bola yangliq bir-birlariga mehr bilan boqib turgan keksa isquvar va uning shogirdining shu hayajonli lahzalarini suratga tushirgulik edi. Ammo hozir bu narsa negadir hech kimning xayoliga kelmasdi. Kitob nihoyasiga yetdi. Uni O'zbekiston teleradio kompaniyasining suxandoni Ahmadjon Mirzayev o'qidi.